ozgina ishimiz ko'payib ketib qolsa, kerak bo'lsa farzni ham o'qimay qo'yamiz. Namoz o'qolmadim bugun deb xotirjam aytamiz. Nimaga? Ishim ko'payib ketdi. Bozorda qolib ketdim. Do'konimga qarab turadigan odam bo'lmadi. Ekinimni suviga qarab turadigan odam bo'lmadi. Ekinimdan mollarni haydab turadigan odam bo'lmadi. Shuning uchun peshimni qazo qildim. Shuning uchun bomdatni o'qa olmadim. Kecha charchab kelgan ekanman, shuning uchun bomdatni tark qildim. Charchab kelib xuftonga uxlab qolman. Shomga ko'chada qolib ketib qolib o'qa olmay qoldim. Va hokazo. Har doim aytadigan, takror qiladigan so'zimiz. Sahoba radhiyallohu anhumlar biron bir kalimani Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan eshitishsa, o'zlariga foyda ekanligini Rasululloh bayon qilgan bo'lsalar, shu ishni tark qilishmadi. Biz har doim aytamizki, biz nima uchun tarixni o'rganamiz, nima uchun siyratni o'rganamiz, nima uchun sahobalarning hayotini o'rganamiz? Ular yashab ko'rsatib berishdi. Ular namuna bo'lishdi. Ular baxtiyor yashashdi. Va haqiqiy baxtni, haqiqiy saodatni ular ertaga Allohga yo'liqqanda ko'rishadi. Bizchi? Biz nima qilaylik? Biz ham ularning yo'lidan yursak, ular yetgan maqomga yetamiz. Biz ham Ali bo'la olamiz. Agar Aliydek yashasak, agar Hazrati Ali radhiyallohu anhu hayotlarini o'zimizni hayotimizga solib yashaydigan bo'lsak, Alloh Ali radhiyallohu anhu ga bergan maqomni martabani bizga ham beradi. Alloh biron bir amal qiluvchini amalini zoya qilmaydi. 14 asrdan keyin kelib yashasak ham, bizni asrimiz yengillik asri bo'lib ketsa ham, ular biron bir ish uchun bir qancha masofalarga yurib borishardi. Tahorat qilish uchun suvni tashvishi bo'lardi. Biz suvni kranimizni buryapmiz, suv chiqyapti. Xohlasak sovuq suv chiqyapti, xohlasak issiq suv chiqyapti. Eshigimiz tagida suv turibdi. Alhamdulillahi robbil alamin. Ko'rkam masjidlarimiz bor. Har qadamda masjid bor. Lekin namoz tark qilib o'tib ketaveramiz masjidning oldidan. Alloh saqlasin. Sahoba radhiyallohu anhum ajma'inlar biron bir amalni Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan eshitadigan bo'lishsa, u amalni hech qachon tark qilishmadi. Hech qachon zoya ketkazishmadi.